Labay. Biz Andijonlikmiz, chaynakda osh yegim kelyapti. Bo'l, biri qilamiz. Ko'ramiz. Устал я жить, все обиды. Ermon Shirmomulloni mana tabiiy suvlarimizdan chiqib, Shirmomulla kelib suv ichganlar biladi buni. Bismillah. Сколько бы я ни просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал так Bu aka chaynakda qila olmaysiz osh. Chaynakda ham qilaman, ko'zada ham qilaman. Ko'ramiz. Yozib qo'yinglar, chaynakda osh bo'lmaydi deb. Negativchilar rosa yozasizlar-u. Chaynakda bo'lmaydi osh baribir aka. Bo'ladi, bo'ladi. Mehribon qarab turing. Bismillah. Не могу, я просто мучаю себя. Теперь ты больше не в моем. В камине в 6 утра фотография твоя. Mehribon, mana osh tayyor bo'ldi. Osh bo'lmaydi dedingiz. Qani ko'ramiz-a. Bismillah. Mehribon, chaynakda bugun mana ko'zida ham qilib berdim bir yo'li. Mehribon, ta'mini ko'ringchi mana chaynakdagi oshimizni. Qani chaynakdagi oshga baho beramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Zo'r. Ko'zadagini ko'ramiz endi qani. Gap yo'q. Ответ kutamiz. Topgan xizmatlari kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilaverasizlar.